O'zbekiston Respublikasi Prezidentining ichki ishlar organlarini xalqchil professional tuzilmaga aylantirish va aholi bilan yanada yaqin hamkorlikda ishlashga yo'naltirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorga muvofiq ichki ishlar organlarining kasbiy madaniyat va xizmat intizomi kodeksi tasdiqlandi. Ushbu hujjatda xodimlarda ma'naviy axloqiy fazilatlar burchiga sodiqlik, umum e'tirof etilgan odob-axloq normalariga so'zsiz amal qilish hissini shakllantirishga doir qoida va talablar belgilangan. Qarorda xizmatga nomzodlarni tanlashning adolatli va shaffof tizimini yaratish, o'rnatilgan tartiblarni tubdan soddalashtirish va byurokratik to'siqlarni bartaraf etish choralari belgilab qo'yildi. Aymoqlik ichki ishlar organlarida xizmatkorlar bilan individual tartibda jumsalarda cho'kilmasir baratug'un, zamonaviy ma'lumot kommunikatsiya texnologiyalarini qo'llagan holda xodimbay istedodlari hamda e-elektron ma'lumot tizimasi cho'kilmasdiriladi. Bu tizimni amalga oshirish uchun tumandagi ilojlar shakllantirilmoqdayiz. Ya'ni, jeki qaram bilan olib boriladigan ruhiy og'artuvchilik ham tarbiyalik ilojlarda individual elektron tartibda yozib boradigan, sondayoq xizmatkorlarning sotsial portretini yaratish mumkinchiligini beradigan dastur ishlab chiqiladi. Qarorda yosh xodimlar, murabbiy va ustozlar mas'uliyatini oshirishga ham alohida e'tibor qaratilgan. Ya'ni endilikda yosh xodim dastlabki sinov muddati davrida kodeks qoidalarini buzgan hollarda unga biriktirilgan murabbiy ham lavozimidan ozod etishgacha bo'lgan intizomiy jazoga tortilishi mumkin. Yig'ilishda qarorni shaxsiy tarkib va keng jamoatchilik e'tiboriga to'liq va to'g'ri yetkazish yuzasidan lozim bo'lgan chora-tadbirlar belgilab olindi.